aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz jamoat fikrini bilish uchun so'rovnoma o'tkazilib unda katta yoshli odamlar orasida mahalliy maktab fondini ko'paytirish uchun soliqni oshirishni fikrini qo'llab quvvatlaydiganlar 50 foizdan ko'pni tashkil qilishi tekshirib ko'rildi tasodifiy tanlab olingan ikki yuz nafar kishidan bir yuz o'n uch nafari soliq oshishiga tarafdor bo'lishgan tadqiqotchilar ushbu ma'lumotdan h nol gipoteza va muqobil gipotezalarni tekshirib ko'rishda foydalanishdi bunda p soliq oshishini tarafdori bo'lgan katta yoshlilar ulushidir ular statistik kriteriy qiymati Z taxminan bir butun yuzdan sakson to'rtga teng va mos p qiymati taxminan nol butun mingdan o'ttiz uchga teng ekanini hisoblashdi isbot uchun zarur shartlar bajarilgan deb faraz qilganingizda quyidagilardan qaysi biri to'g'ri xulosa bo'la oladi bizda 4 ta xulosa bor videoni to'xtatib turib o'zingiz topishga harakat qilib ko'ring endi birgalikda o'ylab ko'ramiz gap nima haqida boryapti bizda bosh to'plam berilgan va undan tanlanma oldik n teng ikki yuz ikki yuz kishidan iborat tanlanma olindi bu tanlanmadan foydalanib tanlanma ulushini topdik ya'ni soliq oshishini qo'llayotgan voyaga yetganlar soni ya'ni bir yuz o'n uch bo'lingan tanlanma hajmiga teng bir yuz o'n uch bo'lingan 200. bu esa taqriban ellik olti foizga teng Bu qiymatni topish uchun nol gipotezi to'g'ri deb hisoblasak ellik olti foizga p teng ellik foizdan katta qiymat olish ehtimolligi qancha deymiz va ushbu topilgan p qiymat oldindan berilgan alfa chegaradan past bo'lsa ya'ni ahamiyatlilik darajasidan kichik bo'lsa shartida berilmagan bo'lsada javoblarda bor ushbu alfa qiymat unda nol gipotezani rad etamiz va muqobilni qabul qilamiz agar p qiymat alfadan qandaydir bir alfadan kichik bo'lmasa biz nol gipotezani rad qila olmaymiz endi bu p qiymatni hisoblash uchun taxmin qilingan bosh to'plam nisbati tanlanma taqsimoti o'rta qiymatidan nechta standart chetlanishga farq qilishini bilishimiz kerak va bu taqxriban bir butun yuzdan sakson to'rtga teng va bu qiymatni z jadvalga ishlatishimiz mumkin va normal taqsimot egri chizig'i ostidagi necha foizi ya'ni necha qismi o'rta qiymatdan kamida bir butun yuzdan sakson to'rt marta yoki undan ko'proq marta standart chetlanish uzoqligida joylashganini bilishimiz mumkin va buni topib bo'lingan ekan u nol butun mingdan o'ttiz uchga teng ekan bu p qiymatni ahamiyatlilik darajasi bilan taqqoslashimizga kerak agar p qiymat alfadan kichik bo'lsa unda nol gipotezani rad etamiz va muqobilni qabul qilamiz agar kichik bo'lmasa biz nol gipotezani rad qila olmaymiz birinchi safar videoni to'xtatmagan bo'lsangiz hozir to'xtatib o'ylab ko'rishingiz mumkin shunday qilib a javobda alfa teng 100 dan 1 muhimlilik darajasi bilan hisoblaganda ular 50% dan ko'p ıı, katta yoshli odamlar soliqni oshirishga rozi bo'ladi deb xulosa chiqarishlari kerak a javobda alfa teng yuzdan bir ahamiyatlilik darajasi bilan hisoblaganda ular ellik foizdan ko'p katta yoshlilar soliqni oshirishga rozi bo'ladi deb xulosa chiqarishlari kerak demak alfa yuzdan bir p qiymat esa mingdan o'ttiz uch uç. yuzdan uchdan katta u taxminan uch butun o'ndan uch foizga teng bu holatda p qiymat p qiymat alfadan katta yoki teng hattoki katta demak ash nolni nol gipotezani rad eta olmaymiz demak ellik foizdan ko'p voyaga yetganlar soliq oshishiga rozi deb xulosa qila olmaymiz chunki esimizdaki h nol bu p teng ellik foiz nol gipotezamizda ellik foizga teng shuning uchun chunki yodimizdaki nol gipotezamizda ulush ellik foizga teng shuning uchun a ni o'chiramiz b javobda alfa teng yuzdan bir muhimlilik darajasi bilan hisoblaganda ular 50 foizdan kam o'rta yoshlilar soliqni oshirishga rozi bo'ladi deb xulosa qilishlari kerak yo'q bunday ham deya olmaymiz biz shunchaki nol gipotezani rad eta olmadik haqiqiy ulush ellik foiz degan gipotezani rad eta olmadik demak b ni ham o'chiramiz c javobda alfa teng yuzdan besh ahamiyatlilik darajasi bilan hisoblaganda ular ellik foizdan ko'p o'rta yoshlilar soliqni oshirishga rozi bo'ladi deb xulosa chiqarishlari kerak bu holatda bizning p qiymatimiz nol butun mingdan o'ttiz uch alfadan kichik demak bu yerda p qiymat alfadan kichik nol dan yuzdan beshdan kichik demak nol gipotezani rad etamiz demak C javobni tanlaymiz va d javobda alfa teng yuzdan besh ahamiyatlilik darajasi bilan hisoblaganda ular ellik foizdan kam o'rta yoshlilar soliqni no oshirishga rozi bo'ladi deb xulosa chiqarishlari kerak yo'q umuman bunaqa emas agar nol gipotezani rad etsak muqobilni qabul qilishimiz kerak bo'ladi